Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, bizlarni kuzatib boruvchi kuzatuvchilar. Bugungi mavzuyimizda yangicha bir дробилка miz kelgan, Xitoydan yetib kelgan новый holatda. Shuni обзор ini bir qilib beramiz sizlarga. Ko'rishingiz mumkin, uzunliklari 2 metrga yaqin, 180 и шапка si bilan 190 chiqadigan yangicha universal дробилка miz kelgan. Ko'rishingiz mumkin. Poya, somon, don bironta mahsulotlarni tanlamay chiqaradi. Mana, o'zida ko'rishingiz mumkin, ancha katta variantdan, bu lentalari ham katta. Shu lentasi orqali somon, poyalarni tortib beradi. И mana, необычный variantdan yangi model bo'ladi. Bu O'zbekistonga kirmagan hali. Xitoy yangi modeli. Don, so'ta solish uchun alohida bunkerlarni ham qilib qo'yilgan o'ziga. И ventilyatori bor, siklon orqali changitmay tashlab beradi bu o'ziga. Changi tepasidan chiqib ketadigan qilinadi. Bunga keladigan bo'lsa, u o'zida скорость lari bor, ventilyatori bor, changitmay tashlaydi. Mana, pichoqlariga keladigan bo'lsa, buni yaltiroq pichoq bo'ladi, печать li. Keyin yana mana молоток lari o'zida, mana orqa tomonida ham ancha baquvvat pichoqlari bo'ladi. To'rtta сетка si bor o'ziga qo'yiladigan, ancha katta narsa. Uni ko'rishinglar mumkin. Keyin ballonlariga yaxshilab ahamiyat qilamiz. Oldiga ikkita rezina ballon qo'yilgan, orqaga ko'rasizlar, тормозной ballonlar bilan jihozlanib, chiroyli holatda Xitoydan yetib keldi. Ko'rishinglar mumkin, anchagina katta narsa. Склад imizda новый holati turibdi. Оптом holatda beramiz bundan, xudo xohlasa. Bemalol mana shu pastda raqamlar qo'yaman, bemalol telefon qilishinglar mumkin. Ishlash videolari, Xitoy chorva texnikalari, Instagram, YouTube, Telegram kanallarimiz bor. Bundan tashqari tepadan solinadigan и mana bunaqa 380 ishlaydigan tegirmon, boshqacha lentali дробилка larimizda juda katta assortimentda yetib kelgan. Bemalol bog'lanib xarid qilishinglar mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.